Ayol baxti Gulsanam Yo'lchiyeva bilan. Ayolga baxt bering, saodat bering. Demang yuribdi-ku, kulib, jilmayib. Ayol kulib turib o'lishi mumkin. Dunyoni olishi mumkin jilmayib. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Ko'p sonli muxlislarimizning talab va istaklariga binoan Ayol baxt ko'rsatuvining ilk soni xonadoningiz mehmoni. Bugun biz Chukoprik tumani Toshkentli Guzar mahallasida istiqomat qiluvchi Odinaxon opa Jo'rabekovalarning xonadoniga tashrif buyurdik. Mustaqillikka erishganimizdan buyon jamiyatimizda ayollarimizning o'rni sezilarli darajada kengayib bormoqda. Ayol ona, ayol rafiqa, ayol dunyo ustuni, jamiyat poydevori. Bugungi qahramonimiz ham jamiyatda ham, oilada ham o'z o'rniga ega bo'lgan yurtimiz ravnaqi uchun munosib hissa qo'shib kelayotgan insonlardan biri. Baxtli oila bekasi, sevimli turmush o'rtoq, nabiralarining mehribon buvijonisi, farzandlar ardog'idagi ona, shogirdlarni to'g'ri yo'lga chorlovchi ustoz. Anglaganingizdek, bu ta'riflarning barchasi bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni Odina opa Jo'rabekovaga atalgan. Umrining qariyb 34 yilini pedagogika sohasiga bag'ishlagan qahramonimiz hozirgi kunda Uchko'prik tumani Toshkentli Guzar mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiladi. 34 yil mobaynida yuzlab shogirdlarni to'g'ri yo'lga chorlagan qahramonimizning fidokorona mehnatlari davlatimiz tomonidan munosib taqdirlandi. 2012 yil Shuhrat medali, 2016 yil O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyisi unvonlari bilan taqdirlandi. Xonadonda 62 mingdan ortiq gullar parvarishi bilan shug'ullanadigan Odina opani chinakamiga mehnatdan baxtini topgan ayollardan biri deyishimiz mumkin. Prezidentimizni har bir chiqargan farmonlari ijrosi har bir xonadonga kirib borishini nazarda tutgan holda biz ham tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash maqsadida xonadonimizda gul yetishtirish bilan shug'ullanamiz. Ishdan bo'sh paytlarimizda uyda farzandlarim va umr yo'ldoshim bilan birgalikda gul yetishtiramiz. Hozir xonadonimizda 30 turdan ortiq noyob gullar parvarish etilmoqda. Ular Gollandiyadan olib kelingan. Masalan, xirsantema gullarimizni 7 xildan ko'prog'i Turkiyadan keltirilgan gullarimiz bor. Bular turk sochi papige degan gulimiz ayniqsa juda nozik hisoblanar ekan. Bundan tashqari biz ko'proq subtropik mevalarni yetishtirishga juda ham qiziqqanmiz. Ishtiyoqimiz juda baland. Uyda banan, kiwi, mandarin, apelsin ko'chatlarini yetishtirib, har bir xonadonga kirib borishini ta'min etamiz. Bundan tashqari hozir pista daraxtini ekyapmiz. Hozir xonadonimizda 62 ming tubdan ziyod gullarimiz mavjud. Xudo xolasa, shu gullarimizni har bir xonadonga yetishtirib, o'lkamizni chiroyli bo'lishiga o'z hissamizni qo'shmoqdamiz. Bundan tashqari yonimizda maktab, bog'chalarga ham gullarimizdan ekib, ularni parvarish etishni ularga sir-asrorlarini o'rgatib bormoqdamiz. Bo'sh vaqtlarda tikuvchilik, to'quvchilik bilan shug'ullanadigan qahramonimiz vaqtni sira ham besamar ketkazmaydi. Odina opani xonadondagi gullarni, mevali daraxtlarni ko'rib, insonning qo'li gulligiga, mehnatning orqasidan keladigan baxtni shirin ekanligiga yana bir bor amin bo'ldik. Mag'lubiyatga uchrash uchun hech qanday kuch talab etilmaydi. Buning uchun o'tayotgan kunimizga, bugunimizga, ertamizga beparvo bo'lishimizning o'zi kifoya. Mana shu erishgan yutuqlaringizning zamirida katta mehnat, tog'dek sabr, toqat yotganligi sezilib turibdi. Mana shu ish faoliyatingizni boshlashingizga kimlar ko'maklashgan, nimalar turtki bo'lgan? Tinmay mehnat qilmasangiz, o'z-o'zidan mag'lubiyatni o'zi kelib chiqaveradi. Siz mana shu mag'lubiyatga uchramaslik uchun doimo harakatda bo'lish kerak. Inson harakat qilgandagina, o'z orziga oldiga biror bir maqsadni qo'ygandagina o'z orzulariga erishadi. Men mana shu orzularimga erishish uchun tinmay mehnat qildim. Buni zamirida albatta mehnatim yotadi. Men bu kasbni o'qituvchilik sharafli kasb. Men mana shu ustozlik kasbini egallashim uchun tinmay mehnat qildim, izlandim. Maktabda o'qib yurgan kezlarimda Jo'rahon ustozimiz bo'lardilar. Katta Xo'jayeva Jo'rahon opoydan adabiyotga bo'lgan qiziqishlarni, texnikaga bo'lgan qiziqishlarni hammasini o'rgandim. Oliy ma'lumotli bo'lishimga shu maktabda olgan ilk bilimlarim turtki bo'lgan. Shoirlardan birining aytishiga qaraganda, umr g'ildirak, yashamoq kerak, yo'qotmoq asli topmoqdan darak.
hozirgi kungacha topganlaringiz va yo'qotganlaringiz haqida bizga so'zlab bersangiz. Hozirgi kunga qadar yo'qotganlarim yo'q. Aslida topganlarim bisyordir. Mana shu jamiyatda o'z o'rnim topish uchun astoydil mehnat qildim. Prezidentimizni biz ayollarga bo'lgan e'tiborlarini hisobga olib, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash maqsadida har qanday ishni yo'lga qo'ydik. Misol uchun kasanachilik. Mahallada yoshlarga kasanachilik sir-asrorlarini o'rgatib kelmoqdamiz. Bundan tashqari shu mehnatlarim evaziga 2012-yilda Shohrat medali bilan taqdirlandim. 2016-yilga kelib O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiyi faxriy unvoni bilan taqdirlandim. Ochganingizda huzurlanib, yopganingizda ruhan boyligini his etgan kitobgina yaxshi kitob hisoblanadi. Dar haqiqat, yaxshi kitob insonni baland marralar sari yetaklaydi. Siz ham kitob mutolaa qilib turasizmi? Kitob bu bilimimizni albatta boyitishimizda juda katta hissa qo'shadi. Men kitoblarni o'qib, nabiralarimga ertaklar aytib beraman. Nabiralarimga she'rlarni yodlataman. Sir bo'lmasa, oxirgi o'qigan asaringiz qaysi? Oxirgi marta mutolaa qilgan kitobim Tohir adibimiz Tohir Malikning Odamiylik mulki hamda Kelinlar daftariga degan bitiklari. Kelinlar daftariga degan bitiklarida doimo kelinlarga nasihat qilib yozilgan. Shuni barcha kelinlarga o'qishni tavsiya etaman. O'shanda adibimiz aytib o'tganlar, agar 3 oy, 4 oylab uyingda uning bo'lmasa ham o'zingni un tovushingni chiqarmagin deb bejizga aytib ketmaganlar. O'shaning uchun uyda gapni hech qachon ko'chaga olib chiqmaslikni shu adibimiz asarlaridan ko'proq o'qib o'rganishimiz lozim. Baxt deganda siz nimani tushunasiz? Baxt avvalo erta tongda uyg'onganingda osmonimizning musaffoligi juda katta baxt. Vatanimizning tinchligi bu eng oliy baxt. Umr yo'ldoshimi yonimda har doim menga ko'makdosh bo'lib, maslakdosh bo'lganlari men uchun oliy baxt. Farzandlarimi borligi, ota-onamning borligi, bag'rimizning butunligi, mahalla ko'y bilan tinch, osoyishta hayot kechirayotganimiz o'zi bir ajoyib bizga tuhfa etilgan baxtdir. Bugungi maroqli suhbatingiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Oilangizdan tinchlik va xotirjamlik arimasin. Baxtingizga hech qachon ko'z tegmasin. Teleekran orqali bizni tomosha qilib turgan ayollarimiz, opa-singillarimiz, Odina opa halol mehnatlari orqali topgan baxtga havas ko'zlari bilan qarab turgan bo'lishsa ajab emas. Barcha ayollarimizga, opa-singillarimizga bundan-da ulkan baxtlarni tilab qolamiz. Teleekran orqali keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling. Vatanim go'zal O'zbekiston atalur. Qiyosi yo'q o'zi bir jahon atalur. Amur Temur Jaloliddin Manguberdi O'zbegimning alp yigiti atalur. O'zbekiston tuprog'ini zar deydilar. Bog'larini jannat makon joy deydilar. Shu maskanda tug'ildim men kamol topdim. Barcha baxtni shu vatandan izlab topdim.